Baş P. O'tira P. Oğlanlı P. Yalğız P. Ferhat pichoq o'yiniga kesib oldi qo'lini. Ketay desa pochisi to'sib oldi yo'lini. Tashtaqa jantishida osmonga chiqdi. Cho'chib ketib karvatdan yiqilib tushdi. It ezildi pas, kichik izdi ras, endi kichik yig'ilmas. Top o'ynaydi paltaxun, top chaladi turdaxun. Topni daranglatib, topni qonqitib. P'ga A'ni qo'ysa pa bo'ladi. Pa. P'ga A'ni qo'ysa pa bo'ladi. Pa. P'ga O'ni qo'ysa po bo'ladi. Po. P'ga O'ni qo'ysa pu bo'ladi. Pu. Pat. Tap. Pen. Put. Parga Ta'ni qo'ysa parta bo'ladi. Ta. Parta. Kirpi bilan tashbaqa. Burun bir daryo sohilida bir tashbaqa bilan bir kirpi o'tgan. Ular odatda ancha izlashib ketmasa-mu, lekin ko'ngillarida bir-biriga yomonlik o'ylamay, o'zaro hurmatlashib o'tadi ekan. Bir kuni tashbaqaning qo'zig'i og'rib ketib, og'riqqa chidayolmay kirpini izladi. Kirpxon, sen nada? deb to'labdi tashbaqa. Voy, men bo'ldi tashbaqa xo'jam, nimaga ko'kraylar? deb asta o'zidan chiqibdi kirpxon. Qo'zig'im bo'ldirlab og'rib ketyapti. Faqat bilolmayapman. debdi tashbaqa. Uningga menda nima amal? Men ya tiyib bo'lmasam? debdi kirpxon. Hech bo'lmasa, menga hamroh bo'lib, daryo bo'yiga berib kelsang bo'lamdi. debdi tashbaqa. Bo'pti, borsam boray. debdi kirpxon tashbaqaga ergishib. Tashbaqa rozilik bilan kulib qo'ydi. Ular daryo bo'yida qanqadek mindish. Tashbaqaning qo'zig'ini asta-asta saqib. Bir chaqda yiroqdan paraxotning poyezdning ovozini anglanishga boshlagan ekan, kirib qo'ydi. Qo'y ketayli, deb turibdi. Bo'pti, kelsak ketayli. Bu qo'qanchoq. deb tashbaqa ilojisiz kirpiga ergishibdi. Keyin u ishkaylan Japonmu halovatini tang ko'radigan yaqin do'stlarni bo'lib qoldi. Ularning inoqligi eldan elga tarilib, tillarda doston bo'lib bizga yetib ketdi.